Спиртли ичимлики одеты кишининг саулыгы, кундалик хайоты, михнат фаолиятига салбий таасир отказады. Faqat shu bilan, demak, kifoyalansa, cheklanib qolsa mayli. Har holda ziyon kishini o'ziga yetadi, atrofdagilarga emas. Ammo ko'p hollarda spirtli ichimlik ichish ortidan o'zaro nizolar, qon to'kilishi yoki inson o'limi bilan bog'liq bo'lgan yakun topadigan ko'ngilsiz holatlar ham tez-tez qayd etilmoqda. Poytaxtimizning Uchtepa tumanida me'yordan ortiq spirtli ichimlik ichish oqibatida ikki shaxs o'rtasida o'zaro nizo yuzaga keldi va buning natijasida bir fuqaro o'rtacha tan jarohati oldi. 1971-yilda tug'ilgan Nozimjon ismli shaxs jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan bezorlik sodir etadi. Voqea Uchtepa tumanidagi kafelardan birida boshlanadi. Nozimjon bu yerda spirtli ichimlik iste'mol qilayotgan Muzaffar ismli boshqa bir fuqaro bilan tanishadi va o'zaro tortishib qoladi. Vaziyat mushtlashuvgacha borib yetadi. Yo'l o'rtasida meni urib tashlab, keyin ikkita noma'lum shaxs meni yo'l chekasiga olib chiqib qo'ygan. Keyin bir yarim soat 40 minutlardan keyin o'zim turib, o'zimga kelib, uyimga yetib oldim. Oldimda 5 ta tishim singan. Tanimayman, o'sha kirgan payt o'zlari meni chaqirib, o'sha payt tanishganman. Bilmadim endi, yonimda pullarim bor edi. Telefonlarim bor edi, hammasi yo'q. Olib borilgan tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, Muzaffarning pastki jag' suyagi kuchli zarba oqibatida singan va sog'lig'ining uzoq muddatga buzilishiga olib kelgan. Shu o'rinda kuzatuv kamerasidan olingan kadrlarga e'tibor qarating. Kuchli zarbdan yiqilgan fuqaro yotgan joyida 10 daqiqadan ziyod vaqt davomida qolib ketadi. Biror kimsa yordam berishga shoshilmaydi. Hozir kunda Nozimjonga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi A bandi bilan tergov harakatlari olib borilmoqda.